Арзан жай орнуңузда бергенлерге, Chorvoqda toza poselkalikda sizlarga zo'r variantdagi joy o'rin topib qo'ydik. Xudo xohlasa, arzon variantda. Bundan oldin siz YouTube kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xudo xohlasa, reklamalarni birin-ketin chiqarishda davom etaveramiz. Xo'p, videoni batafsil ma'lumotlar berib davom ettiramiz. Chorvoqda toza poselkalikda 6 sotik auksiondan olingan joy o'rnimiz sotuvga qo'yilyapti. Bu yerimizda mana shu anda fundamentidan bor. O'zlaringiz uchun buzib tashlab turib, qaytadan qilsangiz ham bo'ladi. Bu yerimizning razmeri 20 ga 30, fasad tarafi 20, orqa tarafi bo'lsa 30 metr. Mana shu yerimizda угловой deyilyapti. Bu yerimizda endi o'zingiz uchun ko'rib nima qilasizlar. Mana bu yerimizda qo'ng'ishlarimiz ham bor. Mana shu yerimizdagi joy o'rin sotuvga qo'yilyapti. Kimga qiziq bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz. Narxi ham juda ham arzon narxda. Chiroyli narxda qo'yyapmiz, xudo xohlasa. Yenidan ochib, tortishib, baraka qilsangizlar bo'ladi. Mana shu yerimizdagi joy o'rin. Bu yoqlarimiz manaki toza poselkalar tushyapti, ikki etajlar ham уже tushib boshlagan. Ko'rsangizlar bo'ladi. Manaki mana shu unda poselkalikda mana shu joy o'rnimiz, xudo xohlasa, sotuvga qo'yilyapti. Xo'p, bu yerimizning narxlari hammasini video davomida tanishtirib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Bu yerimizning narxini ketgan bo'lsak, narxini ochishdan oldin bizdagi YouTube kanalimizga подписка ni bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Xo'p, bu yerimizning narxini 43 million so'm aytilyapti. Yana aytishib tortishib kelishadigan yerlari bor. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz, baraka qilamiz. Hammaga yaxshi kayfiyat bilan Mang'it Makler kanali.